Davom etamiz. Har yerda va har qachon giyohvandlikka qarshi kurashish, ularning zararli oqibatlaridan kishilarni xabardor qilinayotganligiga qaramasdan, bu illatni tarqatib, odamlarning hayotini zulmatga aylantirayotgan kimsalar afsuski oramizda hamon bor. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan hozirgi lavhada giyohvand moddalar savdolari bilan shug'ullanib kelayotgan shaxslar ushlangani haqida so'z boradi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari yana bir jinoyat zanjirini uzdi. Olingan ma'lumotga ko'ra, bir shaxs giyohvand moddalar oldi-sotdisi bilan shug'ullanayotganligi ma'lum bo'ldi. Shundan so'ng 1988-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxsning yashash xonadoni ko'zdan kechirildi. Natijada esa bir dona elektron tarozi, 3 dona polietilen paketga o'ralgan o'tkir hidli moddalar xolislar ishtirokida rasmiylashtirilib olindi. Shu 3 kun oldin uydan chiqib o'tgandim, kech payt do'konga chiqib ketayotgandim, xodimlar ushlashdi, uyga kiramiz deshti, tin to'g'igani uydan chiqdik. Uni shu suratga degan odamdan olganman. Men o'zim chetga olib gaplashib, ulardan shu 2-3 marta olganman, 170 ming, 180 mingdan olardim. Pushaymonman, afsusdaman. Chin yurakdan afsusdaman, to'g'risi ikkinchi qaytib qilmayman, bu o'zim birinchi marta bu narsa bunaqa. Shundan so'ng o'tkazilgan tezkor tergov harakatlari davomida gumonlanuvchi bilan muntazam aloqada bo'lgan mazkur ishdagi yana bir gumonlanuvchi Surat ismli shaxs ham tezkor tadbir davomida qo'lga olindi. Uning yonidagi 6 dona polietilen paketga o'ralgan o'tkir hidli mumsimon modda xolislar ishtirokida rasmiylashtirilib olindi. Gumonlanuvchining ko'rsatmasiga asosan yashash xonadoni ham ko'zdan kechirildi va bir dona elektron tarozi hamda turli o'ramlardagi 2 dona giyohvandlik moddalari ham ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirildi. Keyin shu o'tgan haftalar shu seshanba edi menga. Qaytarib olib keldi menga. Nima olib keldi? Nashob keldi shakimga, o'sha 2 dona qordir olib keldi menga. Qordir olib keldi. Keyin orasida keyin telefon qildim bo'ldi. Va kel mana, olib keldi, berib olaman qo'lingga. Keldi. Shu berganda xodimlar kelishdi. Ayb o'zimda hammasi. Mazkur shaxs esa ushbu giyohvand moddalarni To'raqul ismli shaxsdan olgani ma'lum bo'ldi. Shartli xaridor yordamida olib borilgan tadbir natijasida mazkur shaxs jami 84 dona o'tkir hidli moddalar bilan ashyoviy dalillar ustida qo'lga olindi. Yo'lga chiqib keldim. Hasan aka nog'ir bor. Shu anaqanda shu hodisa bo'ldi, suratlar keldi, mashinada shu. Men niyatim sotish niyat edi. Uning yonida bo'lgan shaxsning avtomashinasi ko'zdan kechirilganida 9 dona o'tkir hidli moddalar aniqlanib, xolislar ishtirokida rasmiylashtirilib olindi. Mazkur holat yuzasidan ayblanuvchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.